Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi ma'ruzamizning mavzusi shaxsiy tartibga oid hujjatlar, dorixona muassasalarida shaxsiy tartibga oid hujjatlar va ularning ahamiyati, shaxsiy tartibga oid ariza, shaxsiy tartibga oid buyruqlar, mehnat shartnomasini rasmiylashtirish tartibi, mehnat daftarchasi, kadrlarni hisobga olish bo'yicha shaxsiy varaqa, ya'ni anketa, shaxsiy kartochka, mehnat funksiyasi, ish boshlanadigan kun, mehnatga haq to'lash miqdori, tartibi, tavsifnomalar, tavsiyanomalar, tarjimai hol va tahlil ta'tillar grafiklari, ta'til taqdim etish to'g'risidagi xat, shtat jadvallari, boshqa ishga o'tkazish to'g'risidagi buyruq, mehnat shartnomasini bekor qilish to'g'risidagi buyruq, xodimlar shaxsiy tartibga oid hujjatlarini yig'ma jildlari haqida ma'lumot berib o'taman. Demak, mavzuni yoritish uchun quyidagi savollarga to'liq javob berishga harakat qilaman. Birinchisi, umumiy tushunchalar, hujjat va uning ta'rifi, reglamentlar, farmatsevtik tashkilotlarda tashkiliy hujjatlarning o'rni va ularga qo'yiladigan talablar, ma'lumot axborot hujjatlari, shartnoma, uning turlari, tuzish tartibi, farmatsevtik tashkilotlarda shaxsiy tartibga oid hujjatlar, ariza, tarjimai hol, tavsifnoma, tilxat, hujjat almashinuvini tashkil etish, hujjatlarni tavsiflash, ekspertiza qilish va hujjatlarni saqlash, kerak paytida bartaraf etish haqidagi ma'lumotlarni ko'rib chiqamiz. Umumiy tushunchalar. Demak, hujjat va uning ta'rifi haqida. Hozirgi zamon farmatsevtika faoliyatining asosiy resurslaridan biri bu axborotlardir. Ish jarayonida yaratiladigan axborot bazasi eng avvalo hujjatlardan tarkib topgan bo'ladi. Axborot hujjatlari bilan ishlashning umumiy huquqiy tartibi 1995-yil 20-fevraldagi 24-chi sonli axborot, axborotlashtirish va axborotni himoya qilish to'g'risidagi qonunda boshqa qoidalar bilan bir qatorda hujjatlarni yaratish borasidagi asosiy tushunchalar belgilab berilgan. Xususan, hujjat atamasiga ta'rif berilgan. Hujjat bu moddiy tushuncha bo'lib, o'zi moddiy tashuvchi, uni identifikatsiyalash imkonini beruvchi hamda yuridik kuch bilan ta'minlovchi rekvizitlar bilan qayd etilgan axborotlardir. Hujjatni yaratish jarayoni hujjatlashtirish deb nomlanadi. Hujjatlar bir qator muhim funksiyalarni bajaradi. Ulardan eng asosiylari bu axborot, boshqaruv, huquqiy kommunikativ, hisobga olish, madaniy, tarixiy funksiyalardir. Farmatsevtika tizimli boshqarishda hujjatlashtirish holatlari, voqealar, boshqaruv vaziyatlarini hujjatlashtirish ehtimolining ehtiyojining aniqlanishi, amaldagi me'yoriy huquqiy hujjatlar va davlat standartlarini talablariga muvofiq hujjatlashtirishning ishlab chiqishi va rasmiylashtirilishini nazarda tutadi. Demak, o'z-o'zicha hujjatlashtirish farmatsevtika tashkiloti boshqaruvining hujjatlar ta'minoti bilan bog'liq bo'lgan barcha muammolarni hal etolmaydi. Hujjatlarni yaratish jarayoni ular bilan ishlashni tashkil etish bilan to'ldiriladi va u hujjatlarni ro'yxatga olish, tasdiqlash, uzatish, saqlash, ijrosini nazorat qilish kabi muhim muolajalarni o'z ichiga oladi. Tayyor hujjatlar bilan ishlash muolajalari hujjat almashinuvi tushunchasi bilan umumlashtiriladi. Ish yuritish bu hujjatlashtirish va hujjat almashinuvini o'z ichiga oluvchi faoliyat hisoblanadi. Farmatsevtika tashkilotida hujjatlarning tuzilishi, saqlanishi va to'g'ri rasmiylashtirilishi uchun shaxsiy javobgarlik tashkilot rahbari zimmasida bo'ladi. Ish yuritishni tashkil etishning asosiy tamoyili bu maqsadga muvofiqlikdir. Ish yuritishni reglamentlovchi me'yorlar turli darajali huquqiy
hüccətlər bilən müstahkəmlənədi. Farmasevtik təşkilatlarda təşkili hüccətlərinin urnu və ularga qoyuladigən tələblər farmasevtik təşkilatlarda başqaru fəaliyyəti cərəyanıda tüzüladigən hüccətlər təşkili təsarrufi hüccətlər deyib nomlanadı. Hüccətlərinin yaratış mədəniyyəti 1998-ci il 1-ci avqustdan amalga kiritilgən hüccətlərinin unifikasiyalangan tizimləri, təşkili təsarrufi hüccətlərinin unifikasiyalangan tizimi, hüccətlərini rəsmiləşdirişdə qoyuladigan tələblər davlat standartlaridagi me'yorlashning bajarilishini ko'zda tutadi. Hujjatlarni rasmiylashtirishning yagona talablarini bajarilishi, hujjatlarni yuridik kuchga ega bo'lishini, ularning o'z vaqtida va sifatli tuzib, demak, hisoblashni va ijro etilishini tezlatadi va izlab topilishini, tasdiqlanishini va saqlanishini tashkil etilishini ta'minlaydi. Hujjatlar qog'ozli tashuvchilarga yaratilgan bo'lib, ikki turdagi formatdan iborat bo'ladi. A4 format bu standart varaq hisoblanadi va A5 format esa yarimta varaq hisoblanadi. Shulardan foydalanish mumkin bo'ladi. A3 va A6 formatdagi varaqlardan kamroq foydalaniladi. Qog'oz varaqning chetidagi hoshiyalari tepadan 20 mm, pastdan 10 mm, chapdan 20 va undan 10 mm'dan kam bo'lmasligi ko'zda tutilgan. Hujjatlar odatda pechat qiladigan qurilmalar, hisoblash texnikasi vositalari yordamida tayyorlanadi va juda kam hollarda qo'lda yoziladi. Masalan, bildirishnomalar yoki arizalar. Hujjatlar 2 va undan ko'p varaqqa tayyorlanganda ikkinchi va undan keyingi varaqlarga varaq raqami qo'yiladi. Hujjatlar Respublika Adliya Vazirligi qarorlari bilan tasdiqlangan, unifikatsiyalangan shaklga ega bo'lishi, masalan, kadrlarni hisobga olish hujjatlari yoki ixtiyoriy shaklda yaratilishi mumkin. Biroq ikkala holatda ham hujjat rekvizitlarining ma'lum to'plamiga ega bo'lishi kerak. Amaldagi standartlarga muvofiq rekvizitlar ikki xil variantda bo'ladi. Bo'ylama va burchakli joylashtirilishi mumkin. Rekvizitlarni joylashuvi bo'yicha agar bo'ylama usulida hujjatni sarlavha qismidagi rekvizitlarni bo'yiladigan bo'lsa, bunda tashkilotning nomi, tashkilot haqidagi ma'lumotnoma va ma'lumotlar, hujjat turining nomi, hujjatni tuzish yoki nashr etish joyi, hujjatni sanasi, ro'yxatga olish raqamlari qo'yiladi. Varaqning tepa qismi bo'ylab markazlashtirish bilan, ya'ni har bir satrni chap va o'ngdagi hoshiyalardan bir xil masofada joylashtirilishi ko'zda tutiladi. Ushbu rekvizitlar burchakli joylashtirilganda, ular varaqning tepa chap qismiga joylashtiriladi. Tashkiliy tasarrufiy hujjatlar 3 guruhdagi hujjatlarni o'z ichiga oladi. Bulardan birinchisi tashkiliy, ikkinchisi tasarrufiy va axborot hujjatlarini o'z ichiga oladi. Tashkiliy hujjatlar tashkilot va uning alohida bo'limlari ishini tartibga solish imkonini beradi. Tasarrufiy hujjatlar boshqaruv qarorlarini rasmiylashtirish uchun mo'ljallangan. Tashkilotdagi tasarrufiy hujjatlarning asosiy turlariga buyruqlar, bayonnomalar, farmoyishlar, ko'rsatmalar kiritiladi. Buyruq bu nima? Buyruq tashkilotning yakkaboshchilik asosida amal qiladigan rahbari tomonidan asosiy va tezkor masalalarni hal qilish maqsadida chiqariladigan huquqiy hujjat. Buyruqlar ikki turga bo'linadi: asosiy faoliyat va shaxsiy tarkib bo'yicha. Shaxsiy tarkib bo'yicha ko'pgina buyumlar bilan buyruqlar bilan tasdiqlangan, unifikatsiyalangan shakllar ishlab chiqilgan bo'ladi. Buyruqlarning sarlavha qismini rekvizitlari jumlasiga asosiylaridan tashqari qo'shimcha ravishda matnning matn haqidagi so'ziga ega bo'lgan sarlavhasi kiritiladi. Masalan, demak, qaydlov haqidagi,
va shunga o'xshashlar. Buyruqni rahbar imzolaydi, buyruqni imzolash sanasi, buyruqni sanasi bo'lib xizmat qiladi. Buyruq imzolangan vaqtidan boshlab kuchga kiradi. Agar matnda uni amalga kiritishning boshqa muddati ko'rsatilmagan bo'lsa, buyruqlarni raqamlash bir kalendar yili davomida asosiy faoliyat va shaxsiy tarkib bo'yicha alohida ketma-ketlikda joylashtiriladi. Asosiy faoliyat bo'yicha buyruqning matni ikki qismdan iborat bo'ladi. Qaydlovchi va tasarruf etuvchi qismlaridan tarkib topadi. Qaydlovchi qismda tayinlanayotgan demak harakatlarning maqsadlari va vazifalari, buyruqni chiqarish sabablari bayon qilinadi. Buyruqni tayyorlashda asos bo'lib xizmat qilgan hujjatga izoh beriladi. Tasarrufiy qismning matnida buyruq fe'li shaklidan foydalaniladi. U alohida satrda pechat qilinadigan buyuraman so'zi bilan boshlanadi. Tasarrufiy qism odatda demak bandlarga ajratilib ko'rsatiladi. Har bir band aniq bir harakatni ko'rsatilishiga bag'ishlanadi. Masalan, tayinlansin, o'tkazilsin, yuborilsin kabi demak ko'rsatmali harakatlarni o'z ichiga oladi. Agar buyruq avval chiqarilgan buyruqlarni va ularni alohida bandlarini to'ldirsa, bekor qilsa yoki o'zgartirilsa, bu buyruqning matnida aytib o'tiladi. Buyruqning tasarrufiy qismini oxirgi bandida buyruqning ijrosini nazorat qilish vazifasi zimmasiga yuklatilayotgan mansabdor shaxs ko'rsatib o'tiladi. Shaxsiy tarkib bo'yicha buyruqning matnida qaydlovchi qism bo'lmaydi. Buyruqning tasarrufiy qismida harakatni bildiruvchi fe'l, demak, yuqorida aytganimizdek tayinlansin, o'tkazilsin, taqdim etilsin, tashakkur e'lon qilinsin va hokazo kabi yozilib, unda xodimning ismi, sharifi, familiyasi, lavozimi, demak, tuzilmaviy bo'linma va san'a ko'rsatiladi. Bayonnomalar haqida to'xtalamiz. Bayonnoma bu kollegial organlarning demak yig'ilishlari, kengashlar va konferensiyalardagi masalalarni muhokamasini borishi va qarorlarni qabul qilinishini qayd etuvchi hujjat hisoblanadi. Bayonnoma saralovchi rekvizit qismining o'ziga xos xususiyati shundan iboratki, unda kollegial organning nomi ko'rsatiladi. Bayonnomaning matni ikkita: kirish va asosiy qismdan tarkib topadi. Bayonnomani kirish qismida majburiy tartibda rais, familiyasi va initsiali ko'rsatiladi. Kotib, uning ham familiyasi va initsiali va qatnashuvchilar kun tartibi ko'rsatiladi. Bu asosiy qismida, kirish qismida. Demak, axborot hujjatlari tasarrufiy hujjatlardan farqi o'laroq ijro etilishi majburiy emas. Biroq ularda tashkilotning to'laqonli faoliyati demak uchun kerakli ma'lumotlar bo'ladi. Xatlar haqida to'xtalamiz. Xatlar pochta orqali, chopar bilan yoki elektron pochta va boshqalar orqali yuboriladigan hujjat hisoblanadi. Xatlar quyidagi rekvizitlardan tarkib topadi. Xatni oluvchi, matnni sarlavhalovchi, matn, ilovalar, demak, ilovalarni borligi haqidagi belgi, agar ular bo'lsa, va rahbarning imzosi, ijrochining familiyasi, ismi, sharifi, uning telefon raqami, o'zining maqsadi va mazmuni bo'yicha xatlar, so'rov xatlari, javob xatlari, taklifnoma xatlar, axborot xatlari, kafolat xatlari, yo'riqnomaviy xatlar va boshqa xatlar bo'lishi mumkin. Bayonnoma kollegial, demak, mana yuqorida aytib o'tdik, kollegial organlarning yig'ilishlarini, kengashlarini, demak, yozib borishi kerak bo'lgan hujjat hisoblanadi. Agar ishtirokchining soni 15 kishidan ko'p bo'lsa, u holda alohida ro'yxat tuzilib, bayonnomaning matnida esa ularning umumiy soni ko'rsatiladi. Bayonnomaning asosiy qismi kun tartibining bandlariga muvofiq bo'lgan bo'limlardan tarkib topadi. Har bir bo'limning matni tinglandi, so'zga chiqdi, qaror qabul qildi, qaror qilindi sxemasi bo'yicha tuziladi.
Bayonnoma yig'ilishining raisi va kotib tomonidan imzolanadi. Bayonnomalar bir kalendar yili davomida ketma-ket tartib raqamlari bilan raqamlanadi. Bayonnomaning sanasi buyruqlash, demak, buyruqlarni o'sha o'tkazish sanalari bo'yicha belgilab boriladi. Axborot hujjatlari tasarrufiy hujjatlardan farqli o'laroq ijro etilishi majburiy emas. Biroq ularda tashkilotni to'laqonli faoliyati uchun kerakli ma'lumotlar bo'ladi. Hujjatlarga qo'yiladigan talablar. Hujjatlarni ishlab chiqish, tayyorlash, rekvizitlash va tarqatishda alohida diqqat bilan ishlanadi. Hujjatni tegishli vakolatli shaxslar tomonidan tasdiqlanishi va sanasini ko'rsatilgan holda imzolanishi lozim. Hujjatlar tub ma'noga ega bo'lishi, ularning nomi, xususiyatlari va maqsadi aniq belgilab berilishi lozim. Hujjatlar aniq tartibga ega bo'lishi va osonlik bilan tekshirilishi lozim. Hujjatlardan olingan nusxalar aniq va ko'rinadigan bo'lishi lozim. Ishchi hujjatlardan nusxa olinishi usuli xatolar paydo bo'lishini istisno etishi kerak. Hujjatlar muntazam tahlil etib borilishi va yangilanib turilishi lozim. Hujjatlar qo'lda yozilgan bo'lmasligi kerak. Agar hujjatga qandaydir ma'lumotlar kiritilishi lozim bo'lsa, buni aniq, demak, aniq holatda dastxat bilan, aniq yozilgan dastxatlar bilan kiritilgan ma'lumotlarni o'chirib bo'lmaydigan qilib yozish kerak bo'ladi. Hujjatlarga har qanday tuzatishlarni kiritishda sana vakolatli shaxsning imzosini qo'yish lozimdir. Har qanday, demak, ishlarni amalga oshirishi bayonnomalar bilan qayd etilishi lozim. Bayonnomalar oxirgi mahsulotning yaroqlilik muddati tugagan kundan keyin kamida 1 yil davomida saqlanishi lozim. Ma'lumotlar elektron rasm yoki mavjud yo'riqnomalar bilan ko'rsatib berilgan boshqa ishonchli usul bilan qayd etilishi lozim bo'ladi. Bunda ro'yxat olishning aniqligi nazorat qilinishi lozim. Endi shartnomalar haqida to'xtalib o'tamiz. Diqqat qiling, demak, shartnomalar ko'pincha bizda ishxonalarda, ko'p joylarda shartnoma asosida ishga qabul qilinadi va hokazo. Shuning uchun bu haqda to'liq ma'lumotga ega bo'lishingiz talab qilinadi. Shartnoma, uning turlari, tuzish tartibi qanday o'tkaziladi? Xodimlarni ishga qabul qilish mehnat shartnomasi asosida amalga oshiriladi. Mehnat shartnomasi xodim bilan ish beruvchi o'rtasida muayyan mutaxassislik, malaka, lavozim bo'yicha ishni ichki mehnat tartibiga bo'ysungan holda taraflar kelishuvi, shuningdek, mehnat to'g'risidagi qonunlar va me'yoriy hujjatlar bilan belgilangan shartlar asosida haq evaziga bajarish haqidagi kelishuv hisoblanadi. Quyidagilar mehnat shartnomasining zarur shartlaridan biri, zarur shartlaridan hisoblanadi. Demak, ish joyi, xodim ishga qabul qilinayotgan korxona, muassasa, tashkilot, uning tarkibiy bo'linmasi ham ko'rsatilib o'tilsa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Demak, o'sha tashkilotning nomi ko'rsatiladi, keyin mehnat funksiyasi, o'sha mehnat qiladigan mehnat funksiyasi, uni mazmuni, lavozim, demak, yo'riqnomalari va boshqa me'yoriy hujjatlar bilan belgilangan muayyan mutaxassislik, lavozim bo'yicha ish. Ish boshlanadigan kun haqida ham ma'lumot bo'lish kerak. Qonun hujjatlariga muvofiq tuzilgan mehnat shartnomasi imzolangan paytdan boshlab kuchga kiradi. Agar ishning boshlanishi sanasi qayd etilmagan bo'lsa, xodim shartnoma imzolangan kundan keyingi ish kunidan kechikmasdan ishga tashrif buyurishi kerak va ishga tushishi lozim. Mehnatga haq to'lash miqdori va boshqa shartlar. Demak, tomonlarning kelishuviga ko'ra mehnat shartnomasiga qo'shimcha shartlar kiritilishi mumkin. Ular qaysilar? Demak, birinchi, bir necha kasbda ishlashi yoki agar xodim sinov muddati bilan ishga qabul qilinayotgan bo'lsa, sinovning aniq muddatlari,
Xodim uchun belgilangan ish vaqti rejimi, qo'shimcha dam olish kunlari, ta'tillari, ijtimoiy maishiy sharoitlar, masalan, transport xizmati bo'lishi mumkin, markazlashtirilgan tartibdagi oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlanishi bo'lishi mumkin va hokazolar. Tarjimai hol haqida to'xtalamiz. Tarjimai hol ma'lum bir shaxs tomonidan o'z shaxsiy hayoti va faoliyati bayon qilingan yozuv hisoblanadi. Tarjimai hol bir xil andozaga ega emas. Muxtasar yozilishi mumkin. Ariza matni va mazmuni haqida. Ariza demak yozuvining turar joyi, o'sha kim ariza yozadigan bo'lsa, o'sha kishining turar joyi, lavozimi, to'liq nomi yozilishi kerak. Keyingisi ilova qilinadi agar kerak bo'lsa, sana, kun, yil, oy yoziladi, imzo qo'yiladi. Demak, tavsif nomalar ma'lum bir shaxsning mehnat va ijtimoiy faoliyati, shuningdek uning o'ziga xos xizmat vazifalarini aks ettiruvchi rasmiy hujjat hisoblanadi. Tavsifnoma muassasa ma'muriyati tomonidan o'z xodimiga bir qancha maqsadlar uchun o'quv yurtiga kirishida, xorijiy mamlakatlarga ishlashga borishga va boshqalarga to'ldiriladi. Tavsiflanayotgan shaxs haqidagi asosiy ma'lumotlar ko'rsatiladi. Unda tug'ilgan yili, millati, ma'lumoti, lavozimi, ilmiy darajasi va unvoni ko'rsatib o'tilishi kerak. Endi tilxat haqida to'xtalamiz. Tilxat ma'lum bir shaxs yoki muassasadan pul, hujjat, qimmatbaho buyumlar yoxud boshqa biror narsa olinganligini tasdiqlovchi rasmiy yozma hujjatdir. Tilxat birgina nusxada tayyorlanadi hamda pulli va qimmatbaho hujjat sifatida saqlanadi. Tilxatning asosiy zaruriy qismlari bular demak hujjatning nomi, demak matni. Matnida nimalar yoziladi? Tilxat beruvchi shaxsning lavozimi, familiyasi, ismi-sharifi, keyin pul, hujjat, buyum va biror boshqa narsani nimani oluvchi bo'lsa, o'shani beruvchi shaxsning lavozimi, familiyasi, ismi va sharifi, agar zarur bo'lsa, qayerda ishlaydigan bo'lsa, o'sha ishxonasini, muassasani nomi ham ko'rsatib o'tiladi. Pul, hujjat, buyum yoki boshqa biror narsani nomi va ularning miqdori, demak, o'shani qancha narxda turishi zarurat bo'lganda bahosi ham ko'rsatib o'tilishi kerak. Olinayotgan buyumning texnikaviy holati, tilxat berilgan sana, tilxat muallifining imzosi albatta bo'lishi shart. Hujjat almashinuvi haqida. Hujjat almashinuvini tashkil etish hujjatlarning ish asosiy oqimini ajratib ko'rsatadi. Bunga nimalar kiradi? Boshqa tashkilotlardan kelib tushuvchi, ya'ni kiruvchi hujjatlar, boshqa tashkilotlarga yuboriladigan, ya'ni chiquvchi hujjatlar hamda korxonada tuziladigan va uning xodimlari tomonidan boshqaruv jarayonida foydalaniladigan ichki hujjatlar almashinuvi mavjud. Hujjatlarning ro'yxatga olinishi, bu hujjatning yaratilishi yoki kelib tushishini ro'yxatga olish indeksiga qo'yiladigan yoki indeksi qo'ygan holda qayd etish va keyin hujjat haqidagi zarur ma'lumotlarni ro'yxatga olish shakllarida yozib qo'yishdir. Hisobga olinishi, ijro etilishi lozim bo'lgan va ma'lumotnomaviy maqsadlarda foydalaniladigan barcha, bunga endi tasarrufiy, hisobga oluvchi, statistik, buxgalteriya, kadrlar bo'yicha va boshqa hujjatlar ro'yxatga olinishi shart. Kiruvchi, chiquvchi va ichki hujjatlar ro'yxatga olinadi albatta. Buning uchun alohida jurnal bo'ladi. Hujjatlar hisoblash texnikasi vositalari yoki shakllarini, demak, mashinkada to'ldirish orqali ro'yxatga olish mumkin hozir kompyuterlarda. Demak, ro'yxatga olish ma'lumotlari va izlab topish tizimlarining axborot nuqtai nazaridan hamjihatligiga erishish uchun ro'yxatga olish rekvizitlarining quyidagi majburiy minimumi belgilab berilgan. Muallif, hujjat, demak, o'sha hujjat turining nomi, kelib tushishi, kelib tushgan sanasi va indeksi, hujjatning sarlavhasi,
Demak, rezolyutsiya ijro muddati bajarilganligi haqidagi belgi hujjatni ish jildiga yo'naltirilganligi haqidagi belgi qo'yiladi. Ro'yxatga olishning majburiy rekvizitlarini tarkibi, hujjatlarning xususiyati va axborotlardan qanday maqsadlarda foydalanishiga qarab boshqa rekvizitlar, ya'ni ijrochining hujjatni olganligi haqidagi tilxati, ijro haqidagi belgi, varaqlardagi va ilovalarning soni, saqlash muddati va boshqa rekvizitlar bilan to'ldirilishi mumkinligi, hujjatlarni ro'yxatga olish faqat bir marta amalga oshirilishi kerak. Hujjatlar kelib tushgan kunida yaratiladigan hujjatlar esa tasdiqlangan yoki imzolangan kunida ro'yxatga olinadi. Kiruvchi, chiquvchi va ichki hujjatlar alohida ro'yxatga olish demak paytida varaqlarda yoki magnetli axborot tashuvchilarda ro'yxatga olinadi. Demak, maxsus hujjatlar tegishli bo'linmalarda ro'yxatga olinishi nazarda tutilgan. Har bir tashkilotda ro'yxatga olinishi kerak bo'lmagan hujjatlarning ro'yxati bor. Demak, hamma hujjat ham ro'yxatga olinavermas ekan. Hujjatlarning ijrosi deganda quyidagilar ko'zda tutiladi. Kerakli axborotlarni to'plash va ular bilan ishlash, hujjatlarni joylanishini tayyorlash, uni rasmiylashtirish, kelishish, imzolashga taqdim etish, hujjat oluvchiga yuborilishiga tayyorlash. Masalan, qo'shimcha hujjatlarni tuzmasdan tezkorlik bilan hal etilganda ijrochi hujjatda uning kelib tushish sanasi, ijro etilganligining natijalari va sanasi haqidagi belgini qo'yadi. Ro'yxatga olingan barcha hujjatlar nazorat qilinishi shart. Hujjat topshiriqlar, so'rovlar hammasi demak bajarilishi, manfaatdor tashkilotlar va shaxslarga natijalarning ma'lum qilinishi yoki ijrosining hujjat bilan boshqacha tasdiqlanishidan keyin ijro etilgan deb hisoblanadi va nazoratdan olinadi. Keyin nazorat qilib o'tirish shart emas deyilyapti. Hujjatda va ro'yxatda ro'yxatga olish shakllarida hujjatning ijro etilganligi haqidagi belgi, ijroni tasdiqlovchi shaxs, demak o'sha shaxsning imzosi, sanasi qo'yiladi. Hujjatlarni tasdiqlash, ekspertiza qilish, hujjatlarni saqlash va bartaraf etish haqida ozgina to'xtalib o'taman. Ish yurituvchining yoki ish yuritishning so'nggi bosqichi hisoblanadi. So'nggi bosqichi ish jildlarini tayyorlash hisoblanadi va ularni arxivga topshirishdan iborat bo'ladi. Ushbu bosqichni shartli ravishda bir nechta qismlarga ajratib o'rganamiz. Birinchisi, ish jildlarini shakllantirish. Ikkinchisi, ish jildlarining qadriyatlarini, demak, o'sha qancha o'sha ish jildi qadrli ekanligini ekspertiza qilish. Demak, rasmiylashtirish va arxivga topshirish. Keyingisi, saqlanishini ta'minlash. Undan keyingisi hisobdan chiqarish va kerak bo'lgan hollarda yo'q qilish. Ish jildlarini shakllantirish deb ijro etilgan hujjatlarni amaldagi nomenklaturaga muvofiq guruhlashtirishga aytiladi. Ish jildi qandaydir alomat bo'yicha shakllantirilgan va ma'lum qoidalar bo'yicha rasmiylashtirilgan qattiq muqovaga joylashtirilgan hujjatning to'plami hisoblanadi. Ishlarning nomenklaturasi ish sarlavhasining belgilangan tartibda rasmiylashtirilgan tasniflangan ro'yxati, unda ish jildlarini saqlash muddati ko'rsatilgan bo'lishi kerak. Ishlar nomenklaturasining mazmun qismi 5 ta asosiy ustuniy jadvaldan iborat bo'ladi. Birinchisi bu ish jildlarining indekslari, indekslash yoki ikkinchisi ish jildlarini sarlavhasi, sarlavhalash, ish jildlarini soni, nechta tomdan iborat yoki nechta qismdan iborat ekanligi. Keyingisi saqlash muddati va moddalarning ro'yxat bo'yicha raqami va izohdan iborat bo'ladi. Ish jildining sarlavhasi tarkibiga quyidagi ketma-ketlikda joylashtirilgan elementlar kiradi.
Hüccet türünün namı, kıskaca mazmunu ve sanası. Hüccetlerini işleşte tizkorlikni aşırış maksadı da iş ciltleri işlerinin nomenklaturasına muvafık joylaştırıladı. İşlerinin nomenklaturası yok ki undan kuçurma demek şekillerinin içki tamamına uşa şikayetinin kuyuladığın şikayetinin içki tamamına joylaştırıp yazıp kuyulsa tartış oson hisoblanadi. Demak, muqovalarni muqovalar qo'yiladigan joyiga ish jildini nomenklaturasi bo'yicha indeksi ko'rsatib o'tiladi. Kalendar yili o'tganidan so'ng har bir farmatsevtika tashkilotida ish jildlari yoki arxivga topshiriladi yoki o'sha qisqa muddatda saqlanadi, agar kerak bo'lmagan hollarda yo'q qilib yuboriladi. Hujjatlarni saqlash yoki yo'q qilish uchun